Assalomu alaykum. Viloyatimiz ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy hayotida kuzatilgan eng muhim voqea va hodisalar tafsiloti bilan men boshlovchingiz Dildora O'rinova sizlarni tanishtirib boraman. Bugungi lavhalarimiz to'g'risida qisqacha. Chekka Qorovul bozor tumanida g'allakorlarimiz yuksak hosil xirmonlarini yaratishga kirishdilar. Viloyatimizda 588 ta oilaga 1 million so'mdan pul, 365 ta xonadonga 421 million so'mlik maishiy texnikalar olib berildi. Buxoro shahrida ham ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga amaliy yordamlar ko'rsatildi. Yo'l patrul xizmati inspektoriga qarshilik ko'rsatgan shaxs qo'lga olindi. Shu va boshqa xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Viloyatimizda bu yil 2860 ta fermer xo'jaligi tasarrufidagi 60600 gektar g'alla maydonida mo'l hosil yetishtirildi. Murakkab iqlim sharoitida 179000 tonnalik dovonni zabt etish, parvarishlangan hosilni nest nobud qilmay yig'ib terib olish galdagi muhim vazifa sanaladi. Shu bois har yilgi an'anaga muvofiq birinchilar qatorida Qorovul bozor tumanida ham g'alla o'rimiga kirishildi. Bugungi epidemiologik vaziyat har qanday sharoitda tayyor bo'lish lozimligini. Oziq-ovqat mahsulotlari, ayniqsa don mahsulotlaridan aholi talabi va ehtiyojlari darajasida zaxira qilinishi zarurligini ko'rsatmoqda. Shu bois ham agrar sektor imkoniyatlaridan samarali foydalanish evaziga iqtisodiyotni barqaror rivojlantirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, eksport salohiyatini yuksaltirish borasida bor kuch va imkoniyatlar ishga solinyapti. Joriy yilda viloyatimizda g'alladan yuqori hosil olish, o'ziga xos tajriba to'plash, sohaning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, yerlarning meliorativ holatini sog'lomlashtirish, pirovard natijada yerga bo'lgan munosabatni tubdan o'zgartirish borasida ko'lami keng chora-tadbirlar amalga oshirildi. Bugun esa buxorolik bobo dehqonlarning tinimsiz va mashaqqatli mehnati bilan ko'kka bo'y cho'zgan hosil elning rizq nasibasi bo'lib 60600 gektarlik maydonda maromiga yetib pishdi. Tillarang dasturxondek to'shalgan bug'doy poyalar bugun kishi ko'zini quvontiradi. Ayni kundagi eng dolzarb masala esa ana shu yetishtirilgan hosilni o'z vaqtida, qisqa fursatlarda yig'ishtirib olishdir. Yozning dastlabki kundan boshlab esa viloyatimizda g'alla yig'im terim ishlariga kirishildi. Ma'lumki, bu yil viloyatimizda bevosita g'allachilikka ixtisoslashgan 2860 ta fermer xo'jaliklari tasarrufidagi maydonlarda eng sara, hosildorligi yuqori bo'lgan urug'lar ekildi va parvarishlandi. Davlat shartnomasi rejasiga muvofiq 179683 tonna g'alla olish uchun mehnat qilinyapti. Bu ishlarga 191 ta kombayn jalb etildi. O'rilgan donni tashishga 955 ta texnika vositalari, 73 ta yoqilg'i tashishga mo'ljallangan avtomashina xizmat qilmoqda. Qisqa qilib aytganda, joriy mavsumda g'alla hosildorligini 20%ga ko'paytirish, gektardan kamida 70 sentner hosil ko'tarish choralarini ko'rish uchun bor kuch imkoniyatlar safarbar etildi. Viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Karim Kamolov sektor rahbarlari bilan birgalikda o'rimni sifatli o'tkazish bilan bog'liq jarayonlarni ko'zdan kechirish, dolzarb masalalarni hal etish maqsadida Qorovul bozor tumanida bo'ldi. Dastlab yig'im terim ishlariga kirishdan oldin o'zbekona urf-odatlarimizga muvofiq elning duosi olindi. Boshlangan ishlar xayrli va barokotli bo'lishi uchun ezgu niyatlar qilindi. Halollik, tartib va intizom bor joyda ish samarali bo'lishi, mavsumga jalb qilingan har bir xodimning o'z ishini vijdonan bajarishi elning rizq nasibasini talon-taroj qilishdan asraydi, dedi viloyat hokimi o'z so'zida. Ta'kidlash lozim, joriy yilda Qorovul bozor tumanida 118 ta fermer xo'jaliklaridagi 5525 gektar maydonda g'alla yetishtirildi. Mavsumni nihoyatda qisqa muddatda yakunlash ko'zda tutilgan. Barcha tumanlardan olib kelingan 50 ta kombaynlar yordamida 13858 tonnalik ulkan don xirmonni yaratish maqsad qilingan. Viloyat rahbari g'allani qabul qilish maskanlarida yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Aytish joiz, joriy yilgi g'alla o'rim yig'im mavsumida donni qabul qilish bo'yicha 3 ta korxona va 21 ta maskanlar uzluksiz qabul tizimiga o'tkazilgan. Ularning barchasi elektron tarozlar bilan ta'minlanib, onlayn tizimiga ulangan. Monitoring tizimida g'alla hisobotini yuritish uchun har bir fermer xo'jaliklari maxsus shaxsiy smart kartalar bilan to'liq ta'minlandi. Kuzatuv kolonnalari yordamida daladan olib kelinayotgan hosil ortilgan avtotransportni 5 daqiqadan ortiqcha kuttirmasdan qabul qilish va tarozdan o'tgan har bir kilogram donning monitoring tizimi nazorat ostiga olingan. Viloyat rahbari ishlarni ko'zdan kechirar ekan, mavsumni muvaffaqiyatli o'tkazish tadorigi bo'lmish. O'rimga biriktirilgan xodimlar uchun oziq-ovqat, turar joy, tibbiy xizmat, ish haqi masalalarini qat'iy nazoratga olish bo'yicha topshiriq va ko'rsatmalarni berdi.
Kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmasi viloyat kengashi tashabbusi bilan yana bir xayrli ishga qo'l urildi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bo'lgan, boquvchisini yo'qotgan oilalar turmush sharoitlari o'rganilib, 11 ta tuman va 2 ta shahar miqyosida 588 ta oila saralab olindi va ularga beg'araz insonparvarlik yordamlari ko'rsatildi. Uy ro'zg'or uchun zarur bo'lgan maishiy texnikalar tarqatildi. Mamlakatimizda aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash, kam ta'minlangan oilalarga amaliy yordam ko'rsatish borasidagi islohotlar xalqimiz turmush darajasidagi ijobiy o'zgarishlarda namoyon bo'lmoqda. Ayni bu jarayonlarda kasaba uyushmalari ham faol ishtirok etib kelyapti. Aynan tashkilot tomonidan bundan bir muddat avval viloyatimizning tuman va shaharlarida oilalarning ijtimoiy ahvoli o'rganildi. Uning natijalariga ko'ra uy-joyga maishiy texnika va uy-ro'zg'or jihozlariga ehtiyoji bor. Yashash joylarini ta'mirlash borasida amaliy yordamga muhtoj oilalar aniqlanib, kam ta'minlangan aholi qatlamiga manzilli yordam ko'rsatish borasida dasturlar ishlab chiqildi. Ayni kunlarda esa ajratilgan maishiy texnika jihozlari uy egalariga topshirilyapti. Bugungi pandemiya sharoitida daromadsiz uyda o'tirib qolgan ehtiyojmand ijtimoiy muhofazaga muhtoj oilalarning ahvoli yanada og'irlashgani hech kimga sir emas. Mazkur beg'araz yordam ko'rsatilgan mehr va e'tibor muhtojlikka yuz tutgan yuzlab oilalarning iqtisodiy o'nglanishiga yordam beradi. Vobkent tumanida bo'lib o'tgan tadbirda ishtirok etgan viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Karim Kamolov davlatimiz rahbari tomonidan kambag'allikni kamaytirish, kam ta'minlangan oilalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha tizimli ishlar olib borayotganini alohida e'tirof etdi. E'tibor va g'amxo'rlikdan hech kim chetda qolmaydi. Bu yordamlar har bir oilaga yetib borishini ta'kidladi. Oilalarga elektron jihozlar, maishiy texnikalar topshirildi. Saxovat tadbiri ayollarning ko'nglini tog'dek ko'tardi. Pandemiya vaqtiga boshlangandan eshigimga har hafta borib, nima kamchilik, kamchiliklarimizni so'rab, hamma mahsulotlarni go'shtdan tortib, hamma mahsulotlarni berdilar. Boshlangandan beri hozir-hozirgacha berib qarashib o'tiribdilar. Rahmat hammalariga, kattadan katta rahmat. Ajratilgan sovg'alar orasida kundalik turmush uchun zarur bo'ladigan kir yuvish mashinalari, gaz plitalari, mini pechlar, tikuv mashinalari bor. Albatta, bu kabi e'tibor va g'amxo'rlik insonni hamisha yangi maqsadlar sari yetaklaydi. O'ziga bo'lgan ishonchni mustahkamlaydi. Eng muhimi, oila daromadini oshirishga yordam beradi. Qo'lida hunari bor, ammo ishini yuritishi uchun zarur bo'ladigan vositalarga ehtiyoji bo'lgan ayollar uchun ham bu ayni muddao bo'ldi. G'ijduvon tumanida o'tkazilgan tadbir davomida ana shu jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. Ajratilgan maishiy texnika vositalari yordamida oilaning muqim daromadini shakllantirish bo'yicha tavsiyalar berildi. Xalqimizning saxovatpeshalik, bag'rikenglik, mehr-oqibat kabi fazilatlari Kogon shahrida o'tgan tadbirda yana bir bor namoyon bo'ldi. Bugun hududda oilada ayol boshi bilan yolg'iz boquvchi bo'lgan, taqdirning achchiq zarbalariga uchragan, ijtimoiy himoyaga, ko'makka muhtoj ayollar bor. O'rganishlar natijasida 50 nafarga yaqin ana shunday opa-singillarimizga maishiy texnika vositalari topshirildi. Uyimizni kelib o'rgandilar, meni qo'limdan tikuvchilik kelaydi. Mashinka olishga qiynalayotgan edik. Shunga prezidentimiz tomonidan bizaga mashinka sovg'a qilindi. Kasaba uyushmasiga minnatdorchiligimni bildiraman. Men ham shu mashinkani oldim, oilamga daromad kiritishga harakat qilaman. Chindanda, pandemiya tufayli joriy etilgan karantin davri ko'plab oilalarni iqtisodiy tang ahvolda qoldirdi. Ana shunday og'ir sinov davrida turli shaklda ko'rilayotgan bu kabi choralar farzandlarini oq yuvib oq tarayotgan sabr-bardoshli oilalar uchun o'ziga xos imkoniyat deyish mumkin. Mamlakatimizda koronavirus aniqlangan dastlabki kundan boshlab davlatimiz hukumatimiz tomonidan xalqimiz salomatligini muhofaza qilish, virus tarqalishining oldini olish, aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash borasida muhim chora ko'rilmoqda. Shundan kelib chiqib, Buxoro shahrida ham sektorlar tashabbusi va homiyligi asosida ehtiyojmand, ijtimoiy himoyaga muhtoj va nogironligi bo'lgan 44 ta oilaga kerakli elektr maishiy texnika jihozlari bepul tarqatildi. Navbatdagi lavhamiz mavzusi shu haqda. Mamlakatimizda keyingi yillarda aholini ijtimoiy himoyalash borasida yo'lga qo'yilayotgan aniq va muayyan tadbirlar keng ko'lamda davom ettirilmoqda. Ayniqsa prezidentimizning 2017 yil 12 sentyabrdagi aholining kam ta'minlangan qatlamlarini qo'llab-quvvatlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bu borada dasturamal bo'lib xizmat qilmoqda. Shu jihatdan olib qaraganda Buxoro shahrida ham ijtimoiy himoya yo'nalishida tizimli ishlar samaradorligi ta'minlanmoqda. Kuni kecha shaharda
to'rtta sektorning sa'y harakati bilan xotin-qizlarning ro'zg'or tashvishlarini yengillashtirish va uy sharoitlarini yaxshilash maqsadida 44ta oilaga 44ta maishiy texnika jihozlari taqdim etildi. Asosiy maqsadimiz go'zal ayollarimiz, onaxonlarimiz, buvijonlarimiz, opa-singillarimiz uchun munosib turmush sharoitlari yaratish hamda ularni nogiron farzandli onajonlarimizga uyda o'tirib ishlash uchun sharoitlar yaratib berishdan iborat. Shu kuni bepul 6 turdagi maishiy texnikaga ega bo'lgan ehtiyojmand kam ta'minlangan oilalar vakillarining ko'ngli tog'dek ko'tarildi. Bu esa yurtimizda inson va uning baxt-saodati yo'lida amalga oshirilayotgan ezgu va xayrli ishlar bardavomligidan darak bermoqda. So'nggi vaqtlarda fuqarolarning karantin qoidalariga rioya qilmasdan jamoat transportlarida, ko'cha-ko'yda, ayniqsa qishloq xo'jaligida mehnat qilayotgan ishchilarning transportlarida me'yordan ortiq tashilishi kuzatilmoqda. Aytish o'rinliki, har bir fuqaro o'zini, oila a'zolarini va atrofdagilarni koronavirus pandemiyasidan himoya qilishi uning insoniylik vazifasi hisoblanadi. Mutaxassis shu borada o'z fikr-mulohazalarini bayon etdi. Mana 2020 yil fevral oyidan boshlab butun dunyoda koronavirus pandemiya kasalligi tarqala boshladi. Mana shu infeksiyaning tarqalishi nafaqat boshqa chet davlatlarda, balki O'zbekiston davlatimizda ham chetlagani yo'q. Shu jumladan bugungi kunda Buxoro viloyatimizdan shu kasallik qayd etilganini guvohi bo'lib turibmiz. Mana bugungi kunda Buxoro viloyatimizdagi Shohrikon tumanida bu kasallikni kelib chiqishi va aholi o'rtasida va tarqalishi aynan shu misollarning biri bo'la oladi. Nega savol tug'ilishi mumkinki, xalqimiz o'rtasida bu kasallik qanday kelib chiqyapti degan savol ham har bir kishini, har bir fuqaroni qiziqtirsa kerak. Endi mana pandemiya kasalligi, koronavirus infeksiyasini bugungi kunda fuqarolar o'rtasida tarqalishining asosiy sabablaridan biri birinchidan bu kasallik havo tomchi orqali yuqishi va maishiy muloqotlar orqali yuqishi bu albatta bir insondan ikkinchi insonga o'tish omillarining eng asosiy yo'li hisoblanadi. Mana bu kasallikni aholi o'rtasida tarqalmasligi maqsadida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan nimalarga e'tibor berish kerak, qanday tavsiyalarni amalga oshirish kerak borasida ma'lum bir tavsiyalar berilgan. Birinchidan, mana har bir inson, fuqaro uyda bo'ladimi, uydan tashqariga chiqadigan aholi gavjum joylarda yuradimi yoki ish joyida bo'ladimi, ularning barchasi uydan chiqqan paytda albatta tibbiy niqobda bo'lishi ta'kidlab o'tilgan. Shuningdek, mana yurgan paytda oraliq masofaga e'tibor berish, ayniqsa 2 metrlik masofaga e'tibor berish. Bundan tashqari qo'llarni tez-tez sovun bilan yuvish va antiseptik vositalardan foydalanish kabi tavsiyalar bunda ham berib o'tilgan. Lekin bir narsani ta'kidlash lozimki, bugungi kunda ayrim fuqarolarimiz tomonidan mana shu talablarga e'tibor berilmayotgani guvoh bo'lib turibmiz. Mana ko'cha-ko'yda yurganimizda ayrim fuqarolar yosh katta bo'lishiga qaramasdan ular niqobsiz chiqayotganligi yoki o'zi niqobda bo'lib yosh bolalarini niqobsiz olib chiqayotganligini ham guvohi bo'lib turibmiz. Bu albatta mana shu kasallikni yuqishiga aynan sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari yana bir narsani aytishimiz kerakki, mana O'zbekiston televideniyasi orqali har bir kanallarda va har bir ko'rsatuvdan so'ng reklamalar ham ketyaptiki, aynan har bir fuqarolarni mana shu e'tiborini qaratib uydan chiqqanda tibbiy niqobda bo'lishligi, tez-tez qo'llarni yuvib turishligi, kerakli bo'lgan paytda ko'chaga chiqishligini, o'zini izolyatsiya qilish, alohidalash, uyda saqlash kabi talablar ham qo'yilmoqda. Lekin ming afsus bo'lsinki, shunday hollar ham bo'lyaptiki, mana shu karantin davrida ayrim bir xonadonlarda qarindoshchilik bilan uchrashuvlar, yig'inlar bo'lishi yoki bir kichkina bir tug'ilgan kun degan ma'rakalarni o'tkazilishi mana shu kasallikni kelib chiqishiga yoki avj olishiga aynan sabab bo'layotganligidan guvoh bo'lib turibmiz. Shuni ta'kidlash lozimki, biz pandemiya kasalligini bugungi kunda qanday yenga olamiz, nima qilishimiz kerak? Albatta, mana shu mutaxassis shifokor sifatida shuni ta'kidlashim kerakki, mana shu davlatimiz tomonidan, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan berayotgan tavsiyalarga qattiq amal qilishimiz kerak.
Agar mana shu tavsiyalarga biz amal qilsak, har bir xonadonda yoki mahalla kuyida yoki tumanda yoki viloyatda kelib chiqishini oldini olgan bo'lamiz. Har bir kasallikni oldini olish albatta har bir fuqaroning zimmasiga qo'yilgan mas'uliyatli vazifa deb bilaman. Shunga amal qilsak, men o'ylaymanki, biz kasallikni yengib bo'lamiz. Koronavirus infeksiyasi keng tarqalishining oldini olish maqsadida e'lon qilingan karantin sabab oliy ta'lim muassasalarida ham ish rejimi onlayn tarzda yo'lga qo'yildi. Shunga qaramay, sohada bir qator yangiliklarni va innovatsion loyihalarni amalga oshirishga e'tibor qaratilmoqda. Buxoro muhandislik texnologiya instituti rektori bu borada quyidagi ishlar xususida qisqacha to'xtaldi. Pandemiya davridagi talablardan bittasi har bir soha o'zining oldiga qo'ygan innovatsion g'oyalarini va ishlab chiqarish texnologiyalarini ilmiy asosda tashkil etmas ekan, bugungi kunda u sohalardagi har qanaqa jarayonlar ham o'zini natijasini bermasligi mumkin ekanligi ayon bo'ldi. Har bir sohada ilmiy yondashish, axborot kommunikatsion texnologiyalarini ta'lim tizimiga, qolaversa ishlab chiqarishning barcha sohalarga kirib borishi prezidentimiz tomonidan qo'yilgan 1 million dasturchi doirasida amalga oshiriladigan ishlar rejalari ishlab chiqildi. Mana shu jarayonlarni amalga oshirish uchun bugungi kunda Buxoro viloyati hududida ishlab chiqarish jarayonlarini innovatsion texnologiyalarda tashkil etish va har bir korxonalarni innovatsion yondashuvlariga urg'u berish, qolaversa innovatsion dasturlar asosida ish joyi o'rinlarini yaratishga alohida e'tibor qaratilgan. Bu esa qaysi sohalarda o'zini namoyon etyapti? Ko'pincha mana bu bizda mana qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash texnologiyasi yo'nalishi bo'yicha, qolaversa paxtani qayta ishlash texnologiyasi yo'nalishi bo'yicha klasterlarning tashkil etilganligi va qurilish texnologiyasi sohasi bo'yicha har bir korxonalarda avtomatsion tizimni, ya'ni texnologik jarayonlarni boshqarish va avtomatlashtirish sohalarini takomillashtirish bo'yicha, ya'ni shu 1 million dasturchi loyihasini amalga oshirishga alohida e'tibor qaratib kelmoqda. Bundan tashqari esa Buxoro viloyatidagi eng katta ishlardan bittasi yana qurilish sohasini takomillashtirilgan, ya'ni shu obidalar, ya'ni yodgorliklarimizni, shu meros bo'lib qolgan, bizda ota-bobomizdan meros bo'lib qolgan arxitektura yodgorliklarini restavratsiya qilish va ularni o'z holicha turizm jarayonlariga bevosita tavsiya etib, ishlab chiqarish jarayonlarini turizm bilan bog'lash. Qolaversa, bugungi kunda esa yangi loyihalar asosida qurilish sohasiga alohida e'tiborni qaratish, innovatsion texnologiyalar asosida qurilishlarga alohida e'tibor qaratish va bu esa Buxoro City loyihasiga bizni Buxoro muhandislik texnologiya institutining ishtirokini ta'minlash alohida e'tibor bo'lib qaratilgan. Mana bugungi kunda Buxoro muhandislik texnologiyalar instituti oldida qo'yilgan vazifalardan bittasi mana shu ishlab chiqarish korxonalarida bugungi kunda o'zini ilmiy salohiyati bilan nostandartlar holatlarda qaror qabul qilishga va yangi ish o'rinlarini ochishga mo'ljallangan kadrlarni tayyorlash bosh vazifa etib belgilandi. Buning uchun esa bugungi mana 2019-2020 yilda 31 ta bakalavr ta'lim yo'nalishlariga va 15 ta magistratura mutaxassisliklariga kadr tayyorlangan bo'lsa, hozirgi ehtiyojlardan kelib chiqqan holda oziq-ovqat mahsulotlari texnologiyasi yo'nalishi bo'yicha 4 ta yangi ta'lim yo'nalishining ochilishi va bugungi kunda shu paxtani qayta ishlab ulardan tayyor mahsulot olishgacha bo'lgan klasterlarning oldida turgan vazifalarini qaratilgan innovatsion g'oyalarga mo'ljallangan texnologiyalarni bevosita ishlab chiqarishga qo'llashimiz uchun yengil sanoat texnologiyalari yo'nalishi va dizayn yo'nalishlari bo'yicha 3 ta ta'lim yo'nalishining, qurilish sohasida 2 ta ta'lim yo'nalishining, energetika sohasida maqbul energiya sohalarini yaratish bo'yicha 3 ta ta'lim yo'nalishlarining va mashinasozlik texnologiyasi yo'nalishi bo'yicha 2 ta ta'lim yo'nalishlarining ochilishi bu bugungi kunda mana shu hududdagi ishlab chiqarish korxonalarini mana shunday qaror qabul qila oladigan nostandart vaziyatlarda ham o'zi ishlab chiqarishni bevosita boshqara oladigan kadrlarni tayyorlash. Hamda ikkinchi masalamiz esa ish talab qiluvchi emas, ish beruvchi, ish yaratuvchi kadrlarni tayyorlashga alohida e'tibor qaratildi. Mana shuning uchun biz bugungi kunda Buxoro muhandislik texnologiya institutida o'zimiz bilan hamkorlikda xorijiy oliy ta'lim muassasalarini ham shu jarayonga jalb etganmiz. Moskva davlat texnologiyalar universiteti bilan 8 ta ta'lim yo'nalishi va 3 ta magistratura mutaxassisligi bo'yicha, Mogilyov davlat oziq-ovqat texnologiyalar universiteti bilan 7 ta ta'lim yo'nalishi bo'yicha, ya'ni qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlab, undan tayyor mahsulotlar olish, sut va sut mahsulotlarini qayta ishlash bu yo'nalish
ishlari bo'yicha va bugungi kunda oziq-ovqat texnologiyalariga bevosita informatsion texnologiyalarni joriy etish muhandis programmistlarni tayyorlashimiz bo'yicha Kazan davlat universiteti bilan hamda meditsina texnikasi yo'nalishi bo'yicha bugundagi eng dolzarb masalalardan biri bo'lib qolyapti. Juda ko'p meditsina texnikalari kirib kelyapti. Mana shu texnikalarni bevosita injenering yo'nalishlari bo'yicha dasturlarni tayyorlash hamda ularga bevosita xizmat ko'rsatish bo'yicha yangi ta'lim yo'nalishini ochish uchun Kazan davlat universiteti bilan shartnomalar imzolandi. Bundan tashqari esa biz bugungi kunda Moskvadagi Kasigin nomidagi yengil sanoat texnologiyalari universiteti bilan yaqin hamkorlikni yo'lga qo'yib, yangi dizayn texnologiyalari, ya'ni landshaft dizayn bilan birgalikda libos dizaynlarini ham joriy etishga alohida e'tiborni qaratdik. Bundan tashqari mana bugungi kunda biz hozir Belarusiya davlat texnologiyalari universiteti bilan kimyoviy texnologiya yo'nalishlari bo'lsa, ya'ni bugungi kunda yetishtirilayotgan tabiiy mahsulotlarimizni organik va sintez tahlil qilish yo'nalishlariga biz alohida e'tiborni qaratdik. Mana shu yo'nalishlarimiz bo'yicha kadrlar tayyorlashimiz bugungi kunning eng dolzarb vazifalaridan biri etib belgilandi. Har bir yoshning intellektual salohiyatga ega bo'lishi, o'zi tanlagan yo'ldan dadil odimlash uchun shunga yarasha imkoniyat hamda sharoit yaratilgan bo'lishi lozim. Qolaversa, munosib e'tirof ham ularga yanada ko'proq shijoat bag'ishlaydi. Shunga muvofiq mas'ullar tomonidan viloyatimizdagi 32-chi mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarining bu boradagi sa'y-harakatlari alohida rag'batlantirildi. Dilnoza O'rinova bu haqda batafsil to'xtaladi. Yoshlar kelajagi yurt istiqboli, ularning kamoloti yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar esa albatta yigit-qizlarning iqtidorini qo'llab-quvvatlashni maqsad qiladi. Voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha Respublika idoralararo komissiyasining tashabbusi bilan pandemiya davri bo'lishiga qaramasdan bu boradagi tashabbuslar davom etmoqda. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni hamda yoshlar oyligi doirasida Buxoro shahridagi 32-chi mehribonlik uyida tashkil qilingan tadbir fikrimiz isbotidir. Aytish o'rinliki, mazkur muassasada ta'lim va tarbiya topayotgan o'g'il-qizlar iqtidorlari bilan turli tanlovlarda faol qatnashgan. Pandemiya sharoitida ham ular o'z iqtidor va salohiyatlarini onlayn tarzda o'tkazilgan tanlovlarda qatnashish orqali namoyish etmoqda. Bizning mehribonlik uyimizda ham barcha shart-sharoitlar yetarli. Onlayn darslar, onlayn to'garaklar, onlayn o'qishlarga hujjatlar topshirilmoqda. Bundan tashqari bizning mehribonlik uyimizda Uy Ro'zg'or akademiyasi ham ochilgan. Bunday shart-sharoitlardan oqilona foydalanib, yurt taqdiriga munosib hissa qo'shadigan farzandlar bo'lib yetishishga harakat qilamiz. Shu kuni voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha viloyat idoralararo komissiyasi va viloyat prokuraturasi tomonidan tayyorlangan esdalik sovg'alari mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilariga ulashildi. Bu rag'bat va e'tibor esa o'g'il-qizlarni yanada ruhlantirishi aniq. Dasturimiz davom etadi. Prezidentimizning 2017 yilda Oliy Majlisga murojaatnomasida yaqin vaqt ichida militsiya xodimlari yelkasida body kamera taqib ishlanishini ma'lum qilgan edi. Shundan kelib chiqib, viloyatimizda ham barcha yo'l patrul xizmati xodimlari maxsus moslamalarga ega bo'ldi. Xo'sh, ular ayni chog'da qanday tartibda faoliyat yuritishmoqda? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 1-dekabrdagi yo'l patrul xizmat xodimlarining yo'l harakati qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanishi tartibi to'g'risidagi nizomini tasdiqlash haqidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida viloyatimizda ham joriy yildan e'tiboran yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutasaddilari body kameralar bilan ta'minlandi. Hozirda barcha yo'l patrul xizmat xodimlari raqamli body kameralardan foydalangan holda faoliyat olib bormoqda. Ushbu zamonaviy qurilmalar maxsus buyurtma asosida Xitoyda ishlab chiqarilgan bo'lib, quvvati uzluksiz 12 soat ishlashga yetadi. Jazirama va yog'ingarchilik ob-havo sharoitlarida ham qo'llash mumkin. Ta'kidlash o'rinli, yo'l patrul xizmati xodimlari bilan haydovchilar orasidagi ko'plab ziddiyatli, tamagirlik holatlarining oldini olishda, sodir etilgan yo'l harakati qoidabuzarliklarga oydinlik kiritilishida body kameralarning o'rni beqiyos. Biroq, hozirgi paytda ko'plab yurtdoshlarimiz ushbu moslamalar talab darajasida ishlamayapti degan xulosaga kelib, o'zlarini va atrofdagilarni chalg'itishga urinishmoqda. Tahlillarga ko'ra, ayni paytgacha aniqlangan qoidabuzarliklarning deyarli 80%ida body kameralar xotirasiga muhrlangan video tasvirlar asqotgan. Yana bir e'tiborli jihati, Vazirlar Mahkamasi tomonidan 2018 yil 1-dekabrda qabul qilingan qarorga muvofiq, 2019 yil 1-iyuldan boshlab yo'l harakati qatnashchilari xizmatni mobil video kamerasiz olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimiga hujjatlarni taqdim etmaslik huquqiga egaligi keltirib o'tilgandi. Shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, ushbu zamonaviy qurilmalar bugun talab darajasida faoliyat yurityapti va yo'llardagi tartibni saqlashda muhim ahamiyat kasb etmoqda.
Bugun jamoat tartibini saqlash, yo'l transport hodisalarining oldini olish, huquqbuzarlik va jinoyatchilikka yo'l qo'ymaslik, karantin qoidalariga qat'iy rioya qilinishini ta'minlash borasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan ezgu va xayrli ishlarga qo'l urilmoqda. Murakkab jarayonda hamjihat bo'lib harakat qilish lozimligini barchamiz yaxshi tushunamiz, ammo mas'ullar mehnatini qadrlamay, ular faoliyatga qarshilik ko'rsatishni hech qanday so'z bilan izohlab bo'lmaydi. 2020 yil 2-iyun kuni ijtimoiy tarmoqlarda Epica rusumli avtomashina old qismi bilan yo'l patrul xizmati inspektorini sudrab ketganligi aks etgan video tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha, Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi birinchi safarbar otryadi yo'l patrul xizmati inspektorlari Safdor Nurmat Sharipov va katta serjant Vasil Qurbonovlar 2-iyun kuni soat 12:00 Buxoro shahridagi Karvon buyum bozori oldidan o'tgan M37 xalqaro yo'lda harakat xavfsizligi ta'minlash, yo'l transport hodisalarining oldini olish bo'yicha xizmat olib borayotgan vaqtlarida Safdor Sharipov oq rangli Epica rusumli avtomashinani yo'l harakati qoidalarining 327 belgisiga amal qilmay belgilanmagan joyda to'xtaganligi uchun to'xtatgan. 2020 yil 2-iyul kuni soat taxminan 12:30 Buxoro shahri Karvon bozori oldida xizmat o'tab turgan vaqtimda oq rangli Epica rusumli davlat raqami 747 avtomashinasi yo'l belgisining 327 bandiga amal qilmay to'xtab turganligi sababli oldiga bir o'zim tanishtirib hujjatlarni so'ragan paytimda hujjatlarni taqdim etmadi. Safdor haydovchiga o'zini tanishtirib, holatni tushuntirgan va avtomashinani boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarni taqdim etishni so'ragan. Shunda haydovchi avtomashina oynalarini ko'tarib, eshiklarini qulflagan. Sherigim transport vositasini to'xtatib xizmat vositasini bajarib turgan vaqtida men mashinani oldi tomonda xizmatimni o'tayotgan edim. Shu vaqtda transport vositasi harakatlanib ketganligi sababli men qochishga ulgurmasdan transport vositasini ustiga o'zimni tashladim. Epica avtomashinasi boshqaruvida Peshko tumani Bog'imiso mahallasida yashovchi 24 yoshli Karimjon ismli fuqaro bu holatga quyidagicha izoh berdi. 2020 yil 2-iyun kuni o'z ishlarim bilan Buxoro shahriga kelganimda ishlarimni bitirib qaytib ketayotgan paytimda dam xodimlari meni to'xtatib, qoida buzarligim sababli to'xtatganlarida hujjatlarimni so'rashdi. Shunda sarosimaga tushganimdan, o'zimni anglayolmay qolganimdan mashinani harakatda davom ettirdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Bu hol boshqa qaytarilmaydi, kechirim so'rayman. Ichki ishlar boshqarmasi va prokuratura xodimlaridan iborat tergov tezkor guruhi voqea joyiga chiqib, hodisa joyi ko'zdan kechirildi. Hozirda holat yuzasidan Buxoro shahar prokuraturasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz hozircha shulardan iborat edi. O'zingizni asrang, internet sahifalarimiz orqali bizlarni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.